Endilikda Telegram Premiumni Uzcard yoki Humo kartalari orqali ham 36 ming so'm evaziga sotib olsa bo'ladi, qadrdon do'stlar. Telefoninglar xoh iPhone bo'lsin, xoh Android bo'lsin, ikkala telefon modelidan ham sotib olsa bo'ladi. Ya'ni bugungi sana bilan serverlar yangilangan holatda ajoyib ma'lumotlarni sizlar bilan bo'lishaman. Kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, ushbu videoga bitta like bosib qo'yish esinglardan chiqmasin, qadrdonlar. Bo'lmasa videoni chiroyli qilib tushuntiraman. Albatta videoni boshlashdan avval aytib o'tmoqchiman. Agar ushbu ma'lumotlarni berganimdan so'ng ham sotib ololmayapman desangiz, Telegramdan menga murojaat qiling. O'zini narxiga Xudo xohlasa sotib olib beraman, qadrdon do'stlar. Qani bo'lmasam ketdik. Qadrli kuzatuvchilar, diqqat bilan e'tibor beringlar. Agarda sizlarning telefoninglar iPhone bo'lsa, IMEI ilovasini tortib olishinglar kerak bo'ladi va IMEIdan olishinglar kerak bo'ladi Telegram Premiumni. Agarda sizlarning telefoninglar Android, Samsung yoki bir Mi bo'lsa, Telegraph tortib olib, Telegraphdan olishinglar kerak bo'ladi. Rasmiy Telegramchi desanglar, diqqat bilan eshitinglar, ushbu rasmiy Telegram orqali Telegram Premium sotib olib bo'lmaydi. Va Plus orqali mana shu ikkita ilovadan iloji bo'lsa foydalaninglar. Telegraphga kiringlar, Premium bot, Premium botga kirasizlar va start bosasizlar. Start bosganinglardan so'ng mana bir oylik to'lovga 35 900 so'm to'lash. Davom etish. Mana bu joyga karta ma'lumotinglarni kiritasizlar. 86 00 12 04 43 83 60 54. Mana bu joyga oy va kunini yozasizlar. Shayni bosasizlar. Mana mana bu joyda 36 ming to'lash, davom etish. Mana bu joyga kodni kiriting deyapti. Albatta mana kod keladi. Kodni kiritasizlar bu joyga. Kodni kiritganinglardan заплатить bossanglar, Telegram Premium olinadi albatta. Agarda mabodo Uzcard orqali bo'lmasa, iloji yo'q, Visa kartalar orqali olasizlar. Bu joyga Visa kartalarning ma'lumotini kiritasizlar. 44 63 09 00 33 88 74 34. Mana oy kun va CVV kodlarini kiritib bemalol Telegram Premium sotib olishinglar mumkin. Qadrli obunachilar, bitta like bosib qo'yinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.